Chevrolet Gentra avtomat korobka avtomobilimizga launch control 3000 оборотli programmadan настройка qilib установка qildik. Programmasi yozildi, zagruzchikimiz ko'ngildir. Endi hozir buni tekshirib ko'ramiz. 3000 оборотda qanaqa zvuk chiqadi. Bunga elektronik drossel zaslonga qo'yilgan vihlibga chiroyli ovoz berish uchun o'sha drossel bilan ham juda ham chiroyli chiqadi ovoz, tekshirib ko'ramiz. Так. 3000 оборот беремиз энди. Светофорлар турганда, жойдан рывок алып кетишдан алдын шунака газ берилганда жүдө ям чыройлу чыгат овозу. Буну өзгөчө бир гашты бар. Odamga yoqadigan. Kimga shunaqa navorot programmalar qiziqarli bo'lsa, Launch Control Gentra, Nexa 3 va boshqa modellar uchun Jizzax avtodarmonga murojaat qilinglar, kanalimizni kuzatishda davom etinglar va podpisatsiya qilishni unutmanglar. 3000 оборотda Launch Control.